Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana bugun 6 may 2022 yil Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi mashhur Sher ko'prik ko'prigimiz. Bugun ta'mirlash ishlari boshlanib ketdi. Bu ko'prikda xabarlarim bor. Bir necha yildan beri yoritib bu muammoni aytib kelardik. Shu to'g'risidagi bu ko'prikda yonida pishqotlar yo'lakchasi bor. Piyodalar o'tadigan yo'l. Bu ko'prik o'tkazuvchanligini hisobga olib, mashinalarni qatnovlarini hisobga olib, buning yoniga piyodalar o'tish ko'prikchasi qurilgan edi. Lekin u ta'mirtalab bo'lib, bekilib qolgan edi. Buni yildan beri shu tarmoqlarda yozib kelardik. Bu ko'prik ko'rinadi, chunki bu yerda orqada aynan Andijon viloyat Shahrixon tuman hokimiyati ham bordi. Oldingi videolardan ko'rsatganmiz. Tuman hokimligi bo'lganligi uchun bu yerdan ko'rinib turganligi uchun xuddi shunda bu yer ham onasi tuman hokimligi binosidan ko'rinib turar edi. Hozir ham ko'rinib turadi. Shu sababdan bunga e'tibor qaratilmayapti. Iltimos, mutasaddi tashkilot va mas'ullar ta'mirlash ko'rgan beringlar deb juda ko'p video murojaatlar qilganmiz. Va nihoyat bugun mana nasib bo'pti. 6 may 2022 yil ta'mirlash ishlari boshlanib ketdi. Bunga asosiy sabablardan biri shuki, kuni ketdikcha Andijon viloyat avtoyo'l tashkiloti bilan korxonasi bilan shunday tadbir bo'lib o'tdiki, Andijon viloyat madaniyat oyligi doirasida Andijon viloyat avtoyo'lida madaniy tadbir bo'lgan edi. Unga borib albatta taklif qilinmadik. Borib yoritib ishtirok etganimizda Andijon viloyat hokimi o'zi shaxsan kelib ishtirok etdi. Buning oqibatida fursatdan foydalanib bilan uchrashgan narsa bo'ldi hamda shaxsiy iltimos sifatida yana bir o'zgarish ko'rdim. Mana ko'rib turganlaringizdek, 1-2 kun o'tib uzi loyihalash ishlari bu barcha ishlar amalga oshirilib, uzi ta'mirlash ishlari ham boshlanib ketdi. Buni nima deymiz? Albatta e'tibor uchun rahmat. Lekin baribir inobatga olish kerak. Odamlar murojaatlari va nimalari ayrim hollarda e'tiborsiz qolib ketyapti, chunki bir necha yildan beri murojaat qilayotgan narsamiz e'tiborsiz qoldi. Shaxsan viloyat hokimiga aytmaganimizcha bu ish to'xtab turgan edi. Shaxsan viloyat hokimi Andijon viloyat matbuot xizmati, Andijon viloyat hokimligining matbuot xizmati boshlig'i Abduvali hamda Andijon avtoyo'l rahbari to'qima kelayotgandan keyin bu ishlar jadallik bilan rivojlanib, mana ko'rib turganingizdek, guvoh bo'lganingizdek ishlar amalga oshirildi. Bu yerda Andijon viloyat avtoyo'l ko'priklar qurish boshqarmasini rahbari ham ishlatdi. Shahrixon tuman avtoyo'l rahbari ham Roshan degan shu yerda o'zlar rahbarlik qilyapti. Ularni aytishi bo'yicha hamma rahbarlar kuzatib turibdi ekan, nazoratda ekan. Albatta vaqt ajratib kelib, o'zlari ham bir qator vizual ko'rib nazorat qilar ekan. Doim aloqada ekan. Demak, davom etamiz suratga. Bu ko'prik emas, mana bu rakursdan ko'radigan bo'lsak ham juda katta объемда нагрузкада ishlaydi, chunki sir qatnov aynan Shahrixon juda zid joylashgan, aholi zid joylashgan aholi yashash punktlaridan biri. Bu ko'prikdan juda katta miqdorda mashina hamda piyoda o'tar edi. Albatta, bu piyodalar yo'lakchasi kerak bo'lganligi sababli birinchi bor murojaat qilganmiz. Esimda bo'lsa, kun.uz tahririyatiga ham murojaat qilganimizda kun.uz tahririyatidan Elmurod Ermatov akamiz kelgan edi. Ana shu rakurs qilgan edi, batafsil raqamlari bilan nimalarni keltirib bergan edi. Lekin nimagadir u material chop etilmadi. Kun.uz tahririyati ruxsat bermayaptimi yo bir narsa bo'ptimi? Bu ash necha materialgacha qolib ketgan, chop etilmasdan, lekin mana shu rakurs ana mana ko'rinib turibdi. Haqiqatan juda kerakli ko'prikligi. Uzoq davom etamiz.